Qozog'iston prezidentining O'zbekistonga davlat tashrifining yana bir kulminatsion nuqtasi. Mamlakatlarimiz rahbarlari O'zbekiston va Qozog'iston hududida qo'shma obyektlar qurilishining boshlanishiga bag'ishlangan marosimda ishtirok etdilar. O'zavto sanoat bilan hamkorlikda amalga oshiriladigan loyiha qiymati 50 million AQSh dollari. Unga muvofiq amaldagi ishlab chiqarish liniyasi yanada kengaytirilib, 30 ming dona Chevrolet rusumidagi yengil avtomobillarni ishlab chiqarish yo'lga qo'yiladi. Loyihaga mas'ullar mazkur istiqbolli tashabbuslarning start uchun tayyor ekanliklarini davlatlarimiz rahbarlariga ma'lum qildilar. Уважаемые участники церемонии, разрешите пригласить президента Республики Узбекистан Шавката Миромоновича Мирзиёева и президента Республики Казахстан Касым-Жомарта Кемелевича Токаева нажатием символической кнопки дать старт строительству совместных объектов. O'zbekning bog'ri Qozog'ning do'stiga bugun o'rtadagi bordi keldini ko'paytirishga yana bitta sabab bo'ldi. Aslida iqtisodiy munosabatlar rivojlansa, xalqlarimizning farovonligi ortadi. Qolaversa, Markaziy Osiyodagi ikki yetakchi davlat birlashsa, ularga keyinchalik hech qanday tashqi ta'sir daxl qila olmaydi. Zero hozir dunyodagi murakkab vaziyatning o'zi ham aynan mana shu masalani global kun tartibiga olib chiqmoqda.